Langston Hughes. Rahmat sizga, xonim. To'ladan kelgan bir ayol yo'lak bo'ylab ichiga hamma narsa sig'adigan katta sumkasini ko'tarib borardi. Chindan ham sumkaning ichida yo'q narsaning o'zi yo'q edi. Albatta, odamning jonidan boshqa. Bog'ichi uzunligidan ayol uni yelkasi osha orqasiga tashlab olgancha ko'cha bo'ylab yolg'iz ketayotgandi. Soat tungi 11lar edi. Bir payt uning yoniga shu etib bir bola yetib keldi va ayolning sumkasini yelkasidan yulib oldi. Ayol o'ziga kelmay turib, bog'ichi bitta tugmacha bilan qadalgan sumka shart uzilib, bolaning qo'lidan tushib ketdi. Sumkaning og'irligidan muvozanatini yo'qotgan bola yiqilib tushdi va oyog'i jarohatlandi. Ayol esa bolaning yelkasidan ushlab jahl bilan turg'azdi. "Qani mening sumkamni olib berginchi?" dedi uni qo'yib yubormay. "Uyalmaysanmi?" Yoqasidan olingan bola duduqlandi. Men nega bunday qilding? Atayin qilmadim. Aldayapsan. Bu paytda ikki yo'lovchi ularga hayron bo'lib qaraguncha o'tib ketdi. Ba'zilari esa turib olib ularni kuzata boshladi. Seni qo'yib yuborsam qochib ketasan, shundaymi? Aha, dedi bola. Demak, qo'yib yubormayman. Juda afsusdaman, xonim. Meni kechiring, g'udrandi bolakay. Ozoda qilib xo'sh. Juda kirligida aftinga qarab bo'lmaydi. Seni bir o'zim ozoda qilib qo'ymasammi? Nima? Uyingdagi birortasi yuzingni yuvib yur deb aytmaydimi? Yo'q. Unda bekarga uchrashmayapmiz. Bugun yuvinadigan kuning ekan, dedi ayol va qo'rqib turgan bolani qo'yib yubormay, o'zi bilan olib keta boshladi. Bola 14 yoki 15 yashar, cho'pdek ozg'in, keda va ko'k jinsi kiygan edi. O'g'lim tengi ekansan, senga nima yaxshi, nima yomonligini o'rgatishim kerak. Avvalo tarbiyani yuzingni yuvishdan boshlaymiz. Qorning ham ochdir. Yo'q, men to'qman. Meni qo'yib yuborsangiz bo'ldi. Seni o'z yo'limda tinchgina ketayotib men ushlab oldimmi? Yo'q. O'zing menga tashlanib qolding-ku, to'g'rimi? Endi meni Luella Bates Washington Jones xonimni uzoq eslab yurasan. Ayol uyga yetib kelgach, bolani ichkariga kiritdi. Kiraverishda kichikkina oshxona joylashgan edi. Ayol chiroqni yoqdi va eshikni ochiq qoldirdi. Bola qo'shnilarnikidan eshitilayotgan ovozlar, kulgularni bemalol eshita olardi. Ba'zi qo'shnilarning eshigi ularning kabi ochiq edi. Demak, bola bu ayol yolg'iz emas. Ayol haligacha bolaning kiyimidan ushlagan ko'yi oshxona o'rtasida turardi. Isming nima o'zi, bolakay? Roger. Demak, Roger, hozir rakovina oldiga borib yuzingni yaxshilab yuvasan. Nihoyat ayol bolani qo'yib yubordi. Roger bir ochiq eshikka, bir ayol tomonga, keyin yana ko'cha eshikka qaratdi, beixtiyor yuvinish uchun yo'l oldi. Issiq suv tushguncha biroz kutib tur, dedi ayol. Mana toza sochiq. Meni politsiyaga topshirasizmi, dedi bolakay. Qo'rqma, yuner, bunaqa kir holingda sen bilan ko'chaga chiqib bo'ladimi, dedi ayol. Men uyimga yeyish uchun biror taom tayyorlash niyatida tinchgina qatnayotgan bo'lsam, sen sumkamga yopishsang, uydagi kechki ovqatga kech qolding. Mening hech kimim yo'q. Unda birga ovqatlanar ekanmizda. Menimcha qorning ham ochiqqan. Axir shuncha harakat qilib ochqamay bo'ladimi? Men faqat zamsha tufli olmoqchi edim. Tufli olish uchun hamyonni o'g'irlash shart emas edi. O'zimdan so'rasang ham bo'lardi, dedi Luella xonim. Birog'i so'rasang bo'lar edi. Rostami, xonim? Yuzdan suv tomib turgan bolakay ajablanib so'radi beixtiyor. Ular jim qolishdi. Uzoq jimlik cho'kdi. Nihoyat bola yuzini artdi. Keyin nima qilishini bilmay, sochiqni olib yana artdi. Eshik hamon ochiq. Bir harakat qilsa tamom, qochaveradi. Ayol kursiga o'tirib, birinchi bo'lib gap boshladi. Yoshligimda men ham imkonim yetmaydigan narsalarga ega bo'lishni juda xohlardim. Bola ajablanib ayolga qaradi. Lekin hech kimning hamyonini o'g'irlamaganman deyishimni kutyapsanmi? Yo'q, bu haqda gapirmoqchi emasman. Shunday ishlar qilganmanki, imkoni bo'lsa ularni xudodan ham yashirgan bo'lardim, o'g'lim. Xonaning narigi chetida gaz plita va muzlatgich bor edi. Ayol o'rnidan turib o'sha tomon ketdi. Ortga qaramadi. Ayol kursiga sumkasini atay tashlab ketgan edi. Bola uni hoziroq olib qochib ketishi mumkin bo'lsa-da, ayol ortga qarashni istamadi. Bola buni sezdi va ayol uni ko'rib turishi mumkin bo'lgan joyga borib o'tirdi. U Luella xonimning ishonchini yo'qotishni istamasdi. Do'konga chiqib biror narsa olib kelib beraymi, so'radi bola. Sut yoki biror yegulikmi? Shart emas. Sut ichgin kelyaptimi? Menda qadoqlangani bor. Undan kakaoli ichimlik tayyorlab beraman. Ajoyib fikr, xonim. Ayol muzlatgichdan lima loviyalari va go'sht oldi, yegulik, kakaoli ichimlik tayyorladi va hammasini dasturxonga qo'ydi.
Ayol boladan uni noqulay ahvolga solishi mumkin bo'lgan qayerda yashashi, o'tmishi, yaqinlaridagi haqidagi savollarni so'ramadi. Buning o'rniga u o'z kasbi, mehmonxonaning go'zallik salonidagi ishi, uni qanchalik sevish haqida aytib berdi. Keyin oldiga keluvchi mijozlar, malla, qizil sochli go'zal ayollar haqida gapirdi. Bolaga shirinlik bo'lagidan uzatarkan, "Yana bir oz yeb ol, o'g'lim," dedi mehribonlik bilan. Ovqatlanib bo'lishgach, ayol bolaning qo'liga 10 dollar pul tutqazdi. Bunga o'zing xohlagandek zamsha tufli sotib olgin. Lekin keyingi safar bu xatoni takrorlama. Menga o'xshagan birortasining cho'ntagiga qo'lingni suqma. Oyoq kiyim orzusi oyoqlaringni yomon yo'lga boshlamasin. Bugungi kun sen uchun unutilmas saboq bo'lishiga umid qilaman, o'g'lim. Ayol uni tashqariga kuzatib qo'ydi va eshikni yopdi. Bola unga nimadir yaxshi gap aytgisi keldi, lekin munosib so'zlarni topa olmadi. U ayolning uyga kirib ketishini kuzatib qolarkan, pichirlab, "Rahmat sizga," deya oldi xolos. Shundan so'ng ular boshqa uchrashmadilar. Nodira begim, Ibrohim va tarjimasi.